oksidlanish daraja oksidlanish qaytarilish reaksiyalari ikkinchi test vodorod yadid qaysi moddalar bilan qaytaruvchi sifatida reaksiyaga kirishadi demak vodorod yadid bu yerda qaysi modda qaytaruvchi bo'lishi mumkin qaytaruvchi degani demak o'zini oksiylanish darajasi ko'tariladi eng past oksilanish darajasi turgan element bo'lishi kerak boshqa yuqori oksilanish darajasida turgan elementni pastga tushiradi qaytaruvchi bu uchun o'zini oksidlanish darajasi past bo'lishi kerak eng past bo'lishi kerak demak vodorod bu yerda plus bo'ladi yod minus bo'ladi demak yodni oksidlanish darajasi eng past demak yod bu yerda qaytaruvchi sifatida reaksiyaga kirishadi qaysi moddalar bilan qaytaruvchi sifatida reaksiyaga kirisha oladi demak buni yodni oksidlash uchun oksidlovchi kerak endi qaysi moddalar oksidlovchi bo'lishi mumkin demak xlor xlor oksidlovchi bo'la oladi xlor yoddan ko'ra kuchliroq bu yerda yod va vodorod xlorid hosil bo'ladi reaksiya natijasida ushbu reaksiya sodir bo'ladi yod nolga oksidlanadi minusdan xlor demak noldan minusga tushadi yodni oksidlaydi yod esa xlorni qaytaradi ammiak demak vodorod yodid ammiak bilan reaksiyaga kirishsa ammoniy yodid hosil bo'ladi bu yerda oksidlanish qaytarilish reaksiyasi sodir bo'lmaydi temir vodorod yadid temir bilan reaksiyaga kirishsa demak bu yerda nima hosil bo'ladi reaksiya agar borsa temir yadid plyus vodorod hosil bo'lishi mumkin ya'ni vodorodni o'rniga temir kelib vodorodni demak qaytarishi mumkin nolga plyusdan temirni o'zi esa demak noldan 2 ga oksidlanishi mumkin Bu yerda yod bilan reaksiya bormaydi. demak brom brom ham yoddan ko'ra demak aktivroq xlorga o'xshab vodorod yadiddan yodni siqib chiqara oladi F vodorod bromid plyus yod hosil bo'ladi shunaqa reaksiya bo'ladi yod demak minus, 0 nolga o'tadi brom noldan plus minusga o'tadi demak brom noldan minusga o'tyapti o'zi qaytarilyapti yod buni qaytaryapti yod qaytaruvchi hozir brom esa oksidlovchi minusdan yodni nolga oksidlayapti demak qaysi moddalar bilan qaytaruvchi sifatda reaksiyaga kirishadi desa brom va xlor bilan ya'ni biru to'rt bo'lishi kerak bu yerda ham b javob